Assalomu alaykum aziz yaqinlar, kuzatuvchilar. Xullas, umuman meni tasodifan ko'rib qolganlar va meni ijodimga sal bo'lsa ham qiziquvchilar, tanqidiymi, tahlilliymi, xullas qanaqa bo'lsa ham qiziquvchilar. Xullas, zahar-qoza hamma-hammaga. Meni bu faqat kovlovchi, yomonlovchi, faqat qoralashdan boshqa narsani bilmaydi dedigan insonlarga ham assalomu alaykum deb qolamiz. Aynan shunaqa deb o'ylovchilar uchun bugun video qo'ymoqchiman. Bu tanqidiy emas. Hech kim tanqid qilish niyatim yo'q. Mana loyiham bor edim. Xalq dardi degan, ya'ni xalqni muammolarini o'chirib tur. Muammolarini o'sha ichidagi muammolar bo'ladi, misol uchun, ijtimoiy har xil rahbariyatdan muammo bo'lishi mumkin. Bu muammo emas. Shunchaki e'tiborsizlik bo'lib qolgan bo'lishi mumkin ba'zi joylarda. Kimdir suv oqova tashkiloti yaxshi qaramayapti, aybdor emas. Be'tibor bo'lib qolishgan yoki kamchilik, xullas hamma joyda bo'ladi, muammo hamma joyda bor. Bo'lib qoladi. Men bir markaziyda ko'rib qoldim, markaziy studiyada ko'rib qoldim. Elektrosvet simimiz uzilib ketgan anchidan bosi. Elektrosvetga murojaat qildik, lekin kelgan yo'q elektrosvetdan hech kim. Mana qanchadan bosi svetsiz o'tiribmiz deb murojaat qilishgan. Ana shunaqangi murojaatlar. O'z istaymizmi, yo'qmi, tan olamizmi yoki tan olmaymizmi? Bu bor haqiqat va bu kamchilik. Kimdir tan olar, balkim kimdir tan olmas. Xullas shunaqa bu muammo. Xullas mana shunaqangi muammolarni keyin juda ham ko'p ko'ramiz. Bir joyda qolib ketgan e'tiborga, mehrga muhtoj insonlar, keyin saxovat peshalarini yordamiga muhtoj bo'lib turgan insonlar bo'ladi, misol uchun. O'shalar uchun bir ko'rsatuv o'qimoqchi edim. Xalq dardi degan ko'rsatuv o'qimoqchi edim. Xullas, shu narsalarni o'rganadigan ko'rsatuv o'qimoqchi edim. Buni telekanalga bordim. Qaysi telekanalligini aytmayman. Bu nimadandir qo'rqish emas yoki boshqa emas. Bu shaxsiy masala. Qaysi telekanalligini aytmayman. O'sha yerga bordim. Oborsam juda ham zo'r qilib tushuntirib qo'yishdi. Konkretniy qilib tushuntirib qo'yishdi. Men hokimiyatdan pul olaman. Mana ishchilarim oylik oladi hokimiyat tomonidan ajratib berilgan puldan. Men ertaga qanaqa qilib sen olib kelgan tanqidiy lavhani efirga beraman hokimiyatga qarshi, o'zing o'ylab ko'r deydi. Haqiqatan o'ylab ko'rdim. O'ylab qarasam bo'lmas ekan bu. Niyasiga Farg'ona viloyatining televiziyasiga xabardim. O'ylab ko'rsam bo'lmas ekan bu. Bundan juda ham ranjidim. Bu loyihadan maqsad nima edi? Endi 18 ga kirdim. Bu loyihadan maqsadim nima edi? Etishim mumkin kimdirda, misol uchun, o'ylashim mumkin. Menga nima foyda? Men o'zim ham etishim mumkin. Menga nima foyda? O'zimni boshim o'zim g'alvaga tiqib, muammolarga aralashib, rahbarlar bilan teskari bo'lib qolib, misol uchun, mutasaddilarimdan teskari bo'lib qolib, ularga yomon ko'rinib bag'dan odamlarga yomon ko'rinib, faqat kovlashdan boshqa narsani bilmaydi. Osmonimiz musaffo deydigan insonlarga qarshi ko'rinib, qarshi chiqib, menga nima foyda? O'zingizlar o'ylab ko'ringlar, menga nima foyda? Menga zarar nima? Endi 18 ga kirgan bo'lsam, hali uylanmaganman ham, tem bo'lyapman. Oddiy bir insonning oddiy bir farzandi bo'lsam, menga nima foyda? Mana yursam bo'laveradi. Vay. Qora aka siz zo'rsiz, gap yo'q. Hoj aka zo'rsiz, sizdan zo'ri yo'q. Super. Super, malatsi. Deb turib men ham yursam bo'laveradi. Ustiga ustak obro'yim oshadi. Mansabim oshadi. Kimdirlarga bir yaxshigina paxta qo'ysam, tegimga mashina ham zo'qa qilib qo'yishlari mumkin. Har holda gapirishni bilamiz. Notiqligimiz bor, ozmi ko'pmi kimgadir ta'sir o'tkaza olamiz gap bilan.
Xullas, ana shuna qilib turam, chiroyli yo'llar bilan ichlariga kirib turib, mashinalarni sovg'a qildirib turib, harakat qilsam bo'laveradi. Menga nima kerak? Bunaqangi g'alabaga o'zim boshim o'tib. Prosta menga kerak narsa bu inson hamma o'tib ketadi bu dunyoda. Hamma o'lib ketadi. Hamma o'lib ketadi. Shunchaki o'zimni imkoniyatimdan, o'zimni bilimimdan, sharoitdan foydalangan holatda qaysidir insonni, qaysidir yordamga muhtoj bo'lib turgan insonni yumushini hal qilishga ozgina bo'lsa ham o'zimni imkoniyatimdan kelib chiqib foydamni qo'shsam, hissamni qo'shsam, qaysidir hal bo'lmayotgan muammo men o'rganganimdan keyin o'sha amalga oshib ketsa, o'sha muammo yechilib ketsa, men juda ham xursand bo'lardim bundan. Ertadan keyin men o'lib ketganimdan keyin, ha, ana bitta maddohdan qutuldik. O'lgani rost bo'lsin, kerak emas edi o'z bilan maddohlar bittasiga kamaydi demas, deb emas. Elparvar inson edim. Haqiqatni gapirib chiqardim, haqiqatni talab qilardim. Haqiqat uchun kurashib o'ldim mana. Tip orqamdan bir hovuch duo qilishsa menga yetadi. Menga buni ortig'i kerak emas. Qaysidir muammoni hal qila olsam, o'zim imkoniyatimdan kelib chiqib, kattalar aytishganku, och qornim tinch qulog'im deb o'tirsam bo'ladi, lekin men nimaga kerak emas menga u narsa. Maddohlik qilib, kimdir pinjiga kirib, kimgadir til yog'lamachilik qilib, ertaga u lavozimidan olingandan keyin o'rniga kelganga til yog'lamachilik qilib, bu menga kerak emas. Menga haqiqat kerak. Men haqiqat tarafdoriman. Insonlarga yordam berishga, ularni muammolarini hal qilishga qonuniy tarafdan haq bo'lsa, yordam berishga harakat qilganman va harakat qilaman. Aytib o'tganimdek, men hokimiyatdan pul olaman. Men qanaqa qilib hokimiyatni yomonlashim mumkin deb chiroyli qilib tushuntirib qo'yishdi. Endi ularni ham tushunish kerak har holda. O'ylab qarasam, men bitta o'zimman. U telekanalda necha kishi ishlaydi? Bitta men olib chiqayotgan ko'rsatuv markazida necha kishi oyliksiz qolsa, necha kishini qozoni qaynashi to'xtab qolsa yoki ishsiz qolsa, bundan yomoni yo'q. Men nima demoqchiman? Erkinlik beringlar. Erkinlik. Mutasaddilar muammoni ko'tarib chiqyaptimi? Dushmandek qaramanglar ularga. Dushmandek qaramanglar. Qaysidir tashkilotga pul o'tkazdinglarmi? Bu bizani nima qilishimiz kerak? U biza o'tkazib qo'yganmiz, bizaga qarshi gapirish mumkin emas degan tushuncha bo'lmasa. O'lib ketamiz hammamiz. Sizdan ham qoladi bu mansab, obro', mendan ham qoladi, boshqasidan ham qoladi. Prosta insoniyligimizni yo'qotmaylik. Lavozimga erishgandan keyin o'zimizni yo'qotib qo'yib, bir kimdirlarni mensimay qo'yib, o'zi qashshoq bo'lib chiqqanda bitta lavozimga o'tirgandan keyin o'zi ehtiyojmand oilalarni mensimaydigan ablaq, razil, kasisob inson bo'lib qolmaylik. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Men bu gaplarimni bir kishiga qarata aytmadim, ko'pchilikka qarata aytdim. Kim qanaqa tushunadi? Agar bunaqa inson bo'lmasanglar, o'zingizlarga ob o'tirmanglar magnitga o'xshab. Bu sizlarga tegishli emas, faqatgina mana shunaqangi gapimda aytib o'tgan insonlarimga tegishli. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Internetga meni ko'rganda, bashar ham o'tsin, kovlovchi deb degan xayolda menga qaramanglar. Men haqiqat tarafdoriman va insonlarga yordam berish tarafdoriman. Omon bo'linglar.